ish joyingizni yozing aka, rasman ishlaydigan joyingizni. Agar ishlamasa vaqtincha sizniki. Aka, o'zlari joy yaqindan so'mga qo'yolmang aka. Men ish faoliyatimga xilaf qilyapti bu yerda. Noma'lum shaxs kelib olib. Ma'lumotingizni o'rtama olaymi? Noma'lum shaxs kelib turib, uni haldan so'mga olib, bu ish faoliyatimga xilaf qilyapti. Men haydovchi bilan muomala qilishimga aytdi, prokuror rasmiylashtirishimga xilaf qilgan holatda men uni so'mga olib, mashinamga turib olgan kamerasini. Bitta yozib, bu holat bo'yicha. 03-08 kuni Yozuvding aka. Yozib bering, hurmatli haydovchi. Bemalol yozib bering. 03-08 kuni yo'q boshqaruvda. J 005W. Mashina nomeri. J 005W. Damas transport vositasida. Bunaqa yozaversam bo'lmaydi? Yo'q. O'z fikricha emas, shu o'zbekcha yozing. Lotincha yozing. Yozib beraman. Tashabbus yozib beraman. J 005 W ha. Ne ma'no shu. Nima yozdim? Ish faoliyatimga xalaqit qilyapman aka, yo'q. Aka ko'ryapsiz aka. Baytda jamoatchilik vakiliman turib o'zim tanishtirgan, men oddiy fuqaroman tanishtirgan shaxs mana syomka qilyapti bizda aka. Qonun doirasida bo'ladi aka. Hop, menda ham emas. Noqonuniy bo'lmayapti. Hop, noqonuniy bo'lmayapti. Qarangda. Yozib bering, hurmatli haydovchi. Hozir noqonuniy o'sha davlatda nimalarni to'lab yuribmanmi? Men sizdan qonun talab qilyapman-ku, o'sha qonun talabini bajaringmi? Hop, masalan aka qarang. Yo'q, siz hech qanaqa men e'tirozim yo'q. Adam mana bitta fuqaro kelib, ish faoliyat, shunday ish faoliyatimga aralashib, sizga meni ham olyapti. Video qilishga. Shunday bola bas ekansiz, to'g'rimi? Ha, o'sha bola bas. Katta odamsiz. Ikkita farzand boqayotgansiz sizdan yangi. Albatta, hozirga ba'zi darajasi. Men yo'qoladigan harakatda to'xtadim. Hozir ishtirok chiqarsa o'zi bu ko'chada svetoforlarda nimalar radarlar nima qilyapsiz men? O'zimni qonuniy vakolatimdan chetga chiqaymi aka? Chetga chiqing demayapman. Chetga chiqishni so'rayapsiz. Qonun doirasida chetga chiqishni so'rayapsiz. Hurmatli. So'rayapsiz, yo'qlaydigan shuni aka. Shuncha dokumentni endi bunday qilib shu darajada Damas mashina. Mashinasida. Qaysi yo'nalishda aka? Tashlab. Hozir Tashlab Farg'ona yo'nalishida. Farg'ona yo'nalishida. Yo'nalishida. Taş faoliyatini kullanıp geliyorlar. Adamlar 6 kişi geldi, 5 kişi geldi ama öyle olacak, her şey iş. Faoliyatı.
kelyapti. Hop, endi qarang. 5 nafarmi, 6 nafar yo'lovchi bor ekan-a? 5 ta. Balacha. Bolalar Ha, mayli, sonini aytmayapman. Yozavering shuni. 6 nafar yo'lovchini Farg'ona shahriga olib ketayotganingizda TMI, transport nazorat inspeksiyasi xodimi to'xtatdi sizni. Sizdan yo'nalishda qatnashish huquqini yurishganda guvohnomasi so'radi. Mana qara. Nima o'zgarmasligi kerak? Bo'lingan ketdikmi yo bahon tush bola. 5 ta yo'lovchini Farg'ona shahriga. Ha, yozaylik. Ha. Shaharga olib kelayotgan edi. Xo'sh, Beramiz bilan ketib olishmi? oling. So'radi. Yoningiz yo'qmidi? Yonimda yo'qligi sababli taqdim eta olmadim deb yozibdi. Yoningizda yoningizda yo'qligi sababli taqdim eta olmaysiz, to'g'rimi? Ha, yonimda yo'qligi sababli taqdim eta olmadim. Biz bor narsani o'ylamiz. Bu narsa o'zini. Taqdim eta olmadim. Nima bo'lgan aka o'zi bu tender guvohnoma olmaslik sababi nima aka o'zi? Ha, yaqinda keldi. Ha, kim berish kerak sizga tender guvohnoma? Qaysi firma bersa kerak bilmayman. Avvaliga borib aka, eta olmadim deb yozibdi. Taqdim eta olmayapsiz kimga, to'g'rimi? Yoningizda yo'q deydi. Ya'ni firmada olmagan ekansiz deymi? Shuni avvaling aka. Bo'lsa shunaqa jarimalar, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish davom etadi. Jarima chiqaramiz. Eta olmadim. Qarang, yozing. Endi familiyasiga yozing, izoh o'tib aka. Jarima chiqaramiz. Endi ma'muriy amaliyot qiladi, endi aka qaror ma'muriy amaliyot chiqaradi. Imza. Ha, ozgina. Imza. Endi aka mana. Orqasini oching. Orqasini oching. Ochsiz. Mana. Ushlab turing. Mana aka, ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksning 294-moddasi aka. Bu sizga huquq va majburiyatlari aka. Ish materialini tanib chiqishga, izohlar berishga, dalillar keltirishga, iltimosni bayon qilishga. Bo'ldi mana aka. Bo'ldi bu. Advokatlik yuridik yordamidan foydalanish, ona tilida so'zlashga, tarjima qilib foydalanish haqqingiz bor aka. Ma'muriy to'g'risida ishlar joyida topilgan ko'p chiqadi. Sizlashtiringlar. Qachon 20 minutdan o'tib ketdi to'xtatmaganga. Kunisi o'zi. Aka, litsenziyangiz bormidi aka? Ketyapti-da. Ish bo'lib xalaqit qilyapti-da, mana vaqtida. Xalaqit qilyapti, bas siz bag'diy odamlarga ham hisobini olishingiz kerak. Mana bu yerda fora ko'p xalaqit qilyapti. Men o'zimni nima ishchalik qobiliyatini yo'qotyapman. Ne? O'ylang 30 minutdan o'tib ketdi. Aka. O'zim sovchi 10 minutda ketyapti aka. Ko'chadan fuqarolar kelib turib, uni xalaqit qilgani uchun ishchalik qobiliyatiga ta'sir qilganligi uchun shunday bo'lyapti mana. Ko'ryapsiz mana aka. Belgilangan vaqtda aka, mana belgilangan vaqtda aka. Haydi, tushkun ichida aka. Yo'l chiqiladi aka bu. Ma'muriy bo'limni, ma'muriy amaliyot bo'limi sizga qaror chiqarib beradi. Hop, imzo qo'ying. Undab turing. Ismingiz nima sizga? Ismim Yahyo Fahmiy, Nasoliyda aka.
bosh inspektorlarga, transport nazorat inspeksiyasi, bosh inspektorlarga. Hozir opa bo'ldi. Ayaqsiz ketib bordi. Ming. Hammasini oldim. Hammasini oldingizmi? Ko'rib oling yaxshi. Mana. Qarang. Meni olib qo'yasizmi? Yangi oldi.